Deteksiya. Joningdan qaranglar. Doppler Pro. Камера Wi-Fi. 80. Aha. Qaranglar. 77 joningdan sani. Doppler Pro nega jim? 400. Nega jim? Tushunarsiz lekin. Haqiqatdan tushunarsiz bor. Bunga nima deysizlar? Lekin o'chirmaganman. 200. Lekin lochin yonib turibdi. Ishonmaysizlarmi? Shunday o'ng qo'lga to'xtayikda bitta, shunday. O'ng qo'lga shunday to'xtayikda. To'xtayikda. Mana shu o'ng qo'lga to'xtayikda. To'g'riga to'xtaymiz. Sekin, sekin yuring, sekin, sekin yuring. Kadrni uzmayman-da man. Lochin Pro'ni ko'rsatayda. Lochin Pro debman. Bo'ladi, bo'ladi. Qaranglar. Uzganim yo'q. Qaranglar, chiqaramiz. Uzamiz buni. Qaranglar, buni o'chirib yoqib yuboramiz xullas. Yana gulish chiqib qoldi, ko'rdilaringmi? Прошивкасini ham ko'rsatib beray. GPS активно. Bunga lochinga qaratamiz. Меню настроек. Ey, uzr, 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 qo'lim bosilib ketdi. Лачин. Qalaysizlar? Mana bu yerda lochin turibdi. Mana, ko'rinyaptimi lochin? Lekin ming bor uzr. Kechasida ko'rdilaringmi, mana lochin turibdi. Chiroyli turibdi lochin. Qalaysizlar? Savol javoblar bormi? O'sha uchun alohida alohida test qilish kerak-da. Alohida alohida test qilish kerak.